O'zbekistonda yo'q, hech kimni yirtadigan, ayiradigan odam yo'q bu dunyoda. Haqiqatan, biz birga yo'q bu dunyoda. Bir xil videolarimda kreatorlar iltimos. Bir xil videolarimda imminni o'sha kimgadir borib teksa, o'sha tekkan odamlar provokatsiya qilib boshqacha qilib yetkazadi. Haqiqatan. Yerda atrofidagi oilasiga yo boshqa kishiga. Men hech kimni uydagilari, ota-onasi yoki hech kimni qarindoshlarini haqorat qilmayman hech qachon. Yomonlik qilgan insonlarning mana shu ishlari uchun shu yerga kelib o'tiribmizda bizlar. Bular bizga hamma vaqt himoya qilyapti sizlar. Haqiqatan ham. Davlat himoya qiladi, davlat sizni. Davlatga dedingiz, davlat siyosatini chiqarib. Himoya qilmaydi, davlat himoya qiladi. Demak, bizda ishimiz yo'q. Yoritib beriz. Blogerlar yoritib berganda ham kerak bo'lsa hokimlar eshitmayapti. Barog yurtib, stolni anaqa qilib yuritasizlar sizlar? Yo'q, yo'q, anaqa bo'lmaydi. Yo'q. Yo'q, sizlar. Yo'q. Ha. Mana bu zo'r ishlar. Kim bular mana? Aka, to'xtangsan. Aka. Rajab. Qara, bular maqsad nima bo'ldi? Maqsad nima bo'ldi? Javob beringlar, aytinglar, aytinglar. Javob berish bu yerda bo'lmaydi, boshqa joyda bo'ladi. Mana odamlar bera olmaysiz, boshqa joyda. Javob bermaysiz. Aka, men gapirmayman. Javob so'ramaysiz, men qilmagan ishim. Ishimni sizlar qilib turibsiz, lekin sizlar nima qilib turibsizlarga? Mana shu videoni chiqarganim uchun menga taqdir bo'lyapti. Siz javob berasiz. Mana videoni chiqarganim uchun menga taqdir bo'lyapti. So'ratganim uchun javob bera olasiz. Mana nomeringizni tasdiq qilib turibsiz. Yo'q, uni talab qilaman. Berga janjal qilmagan gap yo'q. Bugungi mana sud jarayonida siz sudga nisbatan raddiya bildirdingiz. Buni sababini aytib o'talasizmi? Aytaman. Mana birinchi sud bo'lgan paytda ham biz birinchi marta raddiya berganmiz. Chunki o'sha birinchi sudda sud raisi o'zi shahar hokimini majburiy tartibda keltirish haqida ajrim chiqargan edi. Lekin ajrim chiqarish jarayonida mana advokatlarga xabar bermasdan turib, boshqa jabrlanuvchi tomonidagi advokatlarga xabar berib, sudlanuvchining advokatlarini xabarsiz qoldirdi. Shuning uchun ham biz savol javob yaxshi qila olmadik. Video konferensiya orqali shahar hokimi kelmadi sudga. Bu sudga hurmatsizlik bo'ladi. Birinchidan, O'zbekiston Respublikasi konstitutsiya va barcha qonunlarimizga oid, hattoki sud o'zining majburiy tartibda chiqargan ajrimini, hatto prezident ham kelib, sudga ishtirok etish kerak chaqirilgandagi. Bu shahar hokimining o'sha o'zini xalqiga nisbatan hurmatsizligi deb bilaman. Birinchidan, ikkinchidan mana bugungi sudda esa berishimizga sabab mana ko'ryapsizlarki, sud jarayonida qancha ana ko'rgazmalar jabrlanuvchini faqat mana Saodat degan advokatimiz bor. Jabrlanuvchi
tomonidan advokat bo'lib qatnashyapti. U bir vaqtning o'zida ham o'sha ana unga kimga o'taykka nisbatan ko'rgazma beryapti. Advokat bo'lib qatnashyapti. Ikkinchi tomondan hokimda ham himoya qilyapti. Bir-biriga qarama-qarshi odamlarni tergov jarayonida bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan shaxslarni bitta advokatni o'zi himoya qilyapti. Bu nima degani? Bu mumkin emas. O'zi qonunda bizda shu advokatlik faoliyatini boshlanganidan beri bilamizki, bu faoliyat advokatlarga mumkin emas. Hech qachon bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan holatda bitta advokatning ishtirok etishi mumkin emas deb ko'rsatilgan. Bu advokatlik to'g'risidagi qonunning 7-moddasiga ham mana O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 66.1 moddasining talablariga ham to'g'ri kelmaydi. Lekin shunday bo'lsa ham sud ruxsat berdi. Shundan keyin biz sudga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'ldi. Chunki o'zi nazarimda hudud qaralov hukmi chiqib, o'zi qamaladiganga o'xshab turibdi. Mana shuning uchun ham men advokat berdim shu ishni boshqa sud sostavida ko'rishlik haqida. Lekin sud buni ham rad qildi. Endi buyog'ini ko'ramiz, nima bo'ladi natijasini. Mana endi 4-may kuniga qoldirildi. 4-soatgacha 4-may kuni advokatlar, prokurorlar o'zlarining muzokaralarini qilib, shu bilan sud maslahat uyiga kiradi. Keyin maslahat uyidan chiqqandan keyin hukm e'lon qilinadi. Endi adolat kutib qolamiz, boshqa nima ham deymiz. Lekin mana o'zingiz videolarda ko'rdilaringiz sud jarayonida ko'p narsalar ko'rsatildi, kasetalar, disklar biror joyda Otabek Satorovning aybini aniqlaydigan, yoki aybi bo'ladigan holatlar umuman yo'q. Hammasi shu xalq uchun, tinchligi uchun, obodligi uchun, butun kamchiliklarni bartaraf qilish uchun haqiqiy xizmat qiladigan bir o'g'lon. Bundaylarni biz qo'lga ko'tarishimiz kerak. Ularni bunday qilib qamab sudlash kerak emas. Bunday kamchiliklarda jurnalist, blogger aytmasa kim aytadi? Albatta shahar hokimi, obl hokim o'zini aybini yoshiradi. Faqatgina bir prezident kelsa chiroyli qiladi, suv sepadi, shipiradi, tozalaydi, lekin o'zini kamchiligini ko'rsatmay yana prezidentni aldab jo'natadi. Biz bunday politikaga, bunday siyosatga qarshimiz. Xalq hammasini haqiqatda, adolatda ko'rish kerak. Blogerga rahmat. Qarang, men qancha narsani Termizdagi kamchiliklarga ko'rgan. Va hatto bolam demagan, chaqqam demagan deyish tumanlarga ham chiqib borib, shu ishlarni, operatsiyalarni o'tkazib kelgan. Xalqi uchun, shu gaz uchun. Gaz nima kerak? Uyda donda yashaydi, unga gaz nima kerak masalan? Lekin shu xalqni taqdirini o'ylab, shu uy-uy yurib, rayon-rayon yurib, shu bechora inson xizmat qilgan xalqqa. Bu endi hozir bir aqlga sig'maydigan narsada buni qamash. Bu adolatsizlik bo'ladi. Bugungi sud boshlanganidagi jarayon to'g'risidagi hamkasblaringiz o'rtasidagi tortishuv haqida izoh bering. Tortishuv bo'lib turadi. Bu bizda doimiy bo'ladi. Chunki oqlov tomoni oqlaydi, qaralovchi tomon qaralaydi, lekin advokatlar o'rtasida ham kelishmovchiliklar bo'ladi. Bu protsessda doim bo'lgan, doim bundan keyin ham bo'ladi. Bu bizda ish protsessimiz. Yo'q, bugungi sud yaxshi o'tdi. Mana eng asosiysi onkologiya epizodi bo'yicha onkologiyadagi holatlari Otabek Sattoriy yoritganlik holati bo'yicha asosiysi qo'shimcha guvoh chaqirtirib, o'shani so'roq qilindi. U haqiqatda Otabek Sattoriy hech qanaqa aybi yo'q ekanligini, Otabek Sattoriy haqiqatda bu to'liq o'rganib chiqqanligini, u yerdagi fikr Otabek Sattoriyga tegishli emasligini, balki u jurnalistik blogerda ham qak jurnalistik surishtiruv boradi, surishtiruv borib qilgan ishini ijtimoiy tarmoqqa yuklaganligi to'g'risida ma'lumot berib o'tdi. Endi navbat muzokaraga. Endi navbat muzokaraga keyingi sudda. Yana sud boshida mana shu hamkasblaringiz o'rtasidagi tortishuvga nima deb izoh berasiz? Yo, o'zi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 66.1 moddasida guvohni advokatini huquq va majburiyatlari ko'rsatilgan. U yerda 2-bandida aniq-taniq yozib qo'ygan. Guvohning advokati jinoyat ishi bo'yicha manfaatdor taraflari bir vaqtda himoya qilishga haqli emas. Manfaatdor taraf kim? Jabrlanuvchi manfaatdor. Jinoyat ishi bo'yicha. Ertaga shu ayblov hukmi chiqsa-yu, u o'zi orzu maqsad niyatiga yetsa-yu, bunga nima deydi? Sud uni fikrlarini hammasini inobatga olib turib, unga foydasiga qaror chiqarib bersa. Bular shuni o'ylayotgan manfaatdor shaxs bular. Guvoh bo'lsa, ish holatiga aniqlik kiritish maqsadida o'zi guvohi bo'lgan, o'zi bir bevosita bilgan holatni yoritib beruvchi shaxs. Endi sudyamiz bu holatga munosabat bildirmadi. Aslida qonun bo'yicha bunaqa vaqtda advokatga imkoniyat berish kerak edi, bittasidan voz kechishi, o'sha guvoh qaytarib olib kelib so'roq qilish kerak edi.